bozorlarda, savdo do'konlarida ayrim oziq-ovqat mahsulotlarining narxi oshganligi bilan bog'liq murojaatlar ko'payganligini e'tiborga olib, xalq bilan muloqot ijodiy guruhi ana shu dolzarb mavzuga bugun e'tiborini qaratmoqchi. Endi buni narx navoni tushirish mumkin yo'q, nima deb o'ylaysiz? Shuni shunga qish kerak. Yemni narxini tushirish kerak, yemni narxini. Agar faqat yem narx tushsa, go'sht narxi arzon bo'ladimi? Baholasi arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. 70-80 emas, 60 ga chiqarib, undan keyin o'ylab ko'rib sotsa bo'lardi-ku. Nima uchun birdan ko'tarilib ketdi? Mana aka, biz arzon sotamiz bu yerda. Optim narx bizlar aka. Qancha? Mana mana shu qo'rg'alar 50 ming so'mdan sotamiz. 8 ming 50 mingdan sotamiz. Bunu qayerdan ko'rasizlar? Zamonaviy qushxonalar bor, o'sha joylarda olamiz. Masalan, Qashqadaryo, Surxondaryoda keladigan go'shtlar bor, ularning sifati, narxi qanaqa? Ularni bilmadim. Men o'zi oladigan qushxonam bor. 45 mingdan 62 minggacha bor. 62 mingning qaysi? Suyagi yo'qmi bu yerda? 62 mingning lahmiroq joyi. Qo'y go'shti? Qo'y go'shti. Yem qimmatlik qilyapti, hozir boqishga qoplamayapti, boqish dehqon. Bir kilo yemi 2300 so'm, 2 ming. Yem narxi birdan ko'tarilib ketdimi? Yem narxi o'tgan yildan beri bir xil narx. Nima bo'ldi, qimmat bo'lyapti? Yo'q, go'shti kilogrammining xarajati bor buni. Keyin mana chiqadigan joy arzonroq joylar, faqat 72 ming, bizlarda 72 ming emas bunday narsa. Optim, chorsin optim joy mana shu. 62 dan ta 45 minggacha bo'lgandan keyin mana bu chorvi nimalar tortib ketadi. O'sha bitta ikkita sotadiganlarga qoplamaydi xarajatni. Go'sht narxlari qanday bozorda? Qimmati u 65, 70, mana dumba 70 deyapti. Dumbani 70 degandan keyin endi noinsofga uchraydi. Kim biladi, olib kelayotgan qo'ylar qimmatlayaptimi, yo'q ularni o'zi oshiryaptimi, xudo biladi. Qurun oldi qancha edi? 55-60 edi. Borgan sari oshiryapti. Mana plyus 70 hozir go'shtlar sotayapti. O'ylab turibsiz endi? Men sizdek odamlarga og'ir bo'libdi. A to'rmishni ba'zi ochish kerak. Hozir qagan yetishtirish. Ha. Molni o'sha yerda boqib turib, kushxonalarga arzon narxda berib tursa, o'shandagina narx tushishi mumkin. Yeyotgan narsasi narx tushsa go'sht tushadi. Yeyotgan narsa arzon bo'lganda yem qashi arzon bo'lsa shuni bo'ladi. Sizlar go'shtni qayerdan olasizlar? Bozordan, kushxonadan. Optimda bo'ladi viloyatda. Optim qayerda bu? Asli bo'lyaptimi yoki yo'qmi? Shu ketmagan optim. Ketmagan ertalabdan. Go'sht narxi qimmat. Qimmat bo'lyapti. Qancha deyapsiz hozir? 70 ming ham deyapsiz. Yo'q yerda 80 ming ham deyapti. Bizga arzon aytyapti, 65 ming deyapti bizga. Ha, sizga aytaverdi, sizga video olasiz bularni. Mana shuning uchun sizga kamroq qiladi-da. Yog'lar boyoqqa oshib ketgan. Shakar ham qimmat, 7 ming so'm. Qanaqa bu? Qo'ldajon yo'q qopshi. Pensiya olasizmi? Pensiya olamiz. Pensiya olgan bilan yetmaydi pensiya. Nima bo'ladi pensiya? Hech nimaga yetmaydi paxta. Bu sizlarniki arzon 45 minglarda 60 ming. Shuning uchun 45 ming. Bu Toshkent shahar prokuratura departamenti xodimlari tomonidan bozor ma'muriyati bilan birga qilingan maxsus yarmarka bu. Xalqqa shu mahsulotlarni go'shtni arzon sotish maqsadida qilingan joy. Bu har kuni ishlaydimi? Har kuni ishlaydi. 45 ming so'mdan sotadi, ha. Sifati qanaqa? Sifati zo'r. Mana ko'rib turganingizdek juda ham sifatli. Joriy yil boshidan buyon 165 ta yirik chorvachilik komplekslari ishga tushirildi. Shundan 79 tasi bu demak sutchilik yo'nalishida va 86 tasi bo'rdoqchilik yo'nalishida. Bu yirik sanoat yo'nalishidagi korxonalarga alohida yer maydonlari hokimliklar tomonidan ajratib berilyapti. Yuqori mahsuldor go'sht yo'nalishidagi zotdor ona mollarni olib kelib, biz o'zimizda qayta ko'paytirish yo'li bilan ulardan
buzoqlar nasllari tez yetiluvchi buzoqlarni olib ko'paytirish orqali bu komplekslarda hozir yangi quvvatlar ishga tushirilyapti. Oziqa bazasini kuchaytirish bo'yicha demak, yerdan samarali foydalanishimiz kerak. Bir yerdan 2-3 marta hosil olish kerak. Bu yerda unumdorligi, yerda samarasi deganidir. Bu qo'shimcha mahsulot ishlab chiqarishga zamin degani. Mana shu oktyabr oyining oxirlariga yakunlanadi. 108 ming gektardan ortiq yer maydoniga biz oraliq oziq-qabob ekinlari ekish. Bu oraliq oziq-qabob ekinlari kuz oyida ekiladi, erta bahorda o'rolinadi. Erta bahorda chorvachilik uchun oziqqa tanqisligi sezilgan paytda tayyor oziqqa bo'ladi. Bu taxminan demak 35-45 ming tonna qo'shimcha go'sht ishlab chiqarishga zamin. Tovuq anchalik 5 yildan beri hali qimillamay narxda. Tovuq go'shti juda ham yaxshi, normal. Qancha oldingiz kelasiz? 21500 dan mana shu Bahodir degan yigit berdi. Yaxshi. Arzon qilib berdi. Har safar olamiz. Arzon olasiz. Qo'y go'shti, mol go'shti qanaqa? Mol go'shtini 65 mingdan. Lahmı 75 bin'den, 65 bin'den suyaklıydı. Pensiyamızda yaraşadı. Paytaxtımızın en gavcın pazarlardan biri bölgen Çarşı pazarıdaki mal, koy göçleri, tavuk göçlerinin nafıdan kızıktık. Ayrım karıdorlarımız hakikaten kımmat dişi yaptı. Ayrım karıdorlarımız nafıdan önce kımmat aması yaptı. Özümlük yokları nafıdan kızıkamız. En gavcın 70 bin'den. 5 litre değil mi? 15 litre. Ne olsun kımmatlaşıp ettin için? Bilmiyoruz da bizde de bazıdan şuna koşken artık yok. Buraya oldu mesela şu 5 litre 5 kuruldu. Onun sonu bilmiyorum ben de. Satıyor musun? Temir yolu işliydi gel mi alamadın? Yakın değil bizim bakan. Ha, yakın değil. Karantinli kısabını satıcı bir işle olmuş. Tümlü kalktı yok 55 mi diyorsun? 55 mi? Kısa yok 60 mi istiyorsun? Ne mesela da arzarak sizde uyarlarda pisayağı 60 bin mi 70 bin? 60 binden 70 bin ise sıfatlı boyu çakıyor. Sıfatlı da bir kişi var, bir ve var. Nark ne o kalıyor bozarda? Hem ya bir kalıyor. Pisa aldık şimdi bozarda değil mi? Pisa aldık şimdi az kalıyor. Kalıyor ya. 48 bin 3 litrelikini bir yerde. Kayadan aldık? Bana şiirden. Hem mingsim yine çıştı, 47 kılı bir yerde. Makmak da hiç kim yalgın yapırmasın. Orta çay. Goşla aşıp gittiler. Yani goş yüzüne götürüp gitti, yağlı. Ben goş götürdüm şey, ben yem kaşayla bağlı olsa gerek. Çıkımdaki neyle ki ben bilemem. Bunun maddelerinden doğruları kıymet yok gitti. Rasvat kigenle ki olsa götürüş gerek, rasvatın çıkarış gerek. 5 litreliğin sorasam 70 bin diş vardı. Bana sorasam hala 11.500'liği halkem yaptı deyişti. Kanca kütemizde bunu. Bir saatten beri bozaldı yürüdüm ama halkeyle ben 11.500'liği hala bugün yok organım yok. Ben gelip yok gerek. Ben ona kadar 10 kilo alıp yok ama kendimden kegen. Demek ki 70 bin, yeti verirsin bu mesela. 11.500 bulsa, 5 litrini köpeytirseniz neç bir böyle? Demek gereği var, halka aldaşı, buna kakalık. Adam yese al, hakikat gereği. İsim familiyiz ki baba? İsa Hacayba, Muhabbet. Başka şehir hakimiyetinin ağırlaştırılırken, mahsulatır, yarım ekestler bizim. Bana bir çorsu bozulur gelişken. Bana yazıp geçti demek, kunga bakar yokları, 1 litre 11.500 son. Şakar 6.000 son. Siz barakam mı aldınız mı? Ben yok iken hazır soradım. Ben bayağım soruyken ben yok bitti. Bugün umumen satılmıyor hali. 11.500'i korup kursam olup alamayın desem 60.000-70.000. Bu mu genge? Arzarrak yok 11.500'ün 1 litre. Tez su kap kalırken. Ne için tez su kap kalıyor? Şimdi bunu izahlayayım bulsam az bana adamlarda bir karantinden başı da vahma buldu. Bu anu, produkti yetişmeydi, uyuyor diye gaple buldu. Bu hamısı bu mekan gapla. Mana mahsulotlarni hozir o'zimizdan bozorda to'liq aylanib chiqdik hammasini. Hamma mahsulot yetarli. Misol uchun odamlardan iltimos qilib qolardim, bitta oilaga misol uchun o'ziga tegishli yog'ni olsin. Birovning haqini olib ketib qolmasin. Ular ham olish kerak misol uchun. O'sha 1 litrmi 1 litr, 2 yoki 2 litrmi 2 litr berilyapti har bitta. Agar hamma navbat bilan o'zi chiroyli o'zining haqini oladigan bo'lsa, hammaga yetadi. Shakar narxi qancha bizga? 5800. Bunu arzalaştırdıkan nafile bu lan? Ha, arzalaştırdıkan nafile. Yok, bu çok kımmat, 70 yok, bu uzun. Bilmem, onlar koyuldu. Bozorda nakne ol hakkında bu kutudaydı. Çıda yakışı. Bana 11.500'den uzun yok ki lan deyiş vardı. Şakar 5.800, tuhum minksu. Tuhumdan hiç mi ne bulduk ha?
1200 so'm. Nega qimmatlashyapti? Bu sababi nima? Fabrikada qimmat. Fabrikada qimmat? So'radinglarmi, nega qimmat? Chiqdi fabrikada. Bizga endi nima qilarsan, yetmaydi. Ola demak, bu yerda arzonlashtirilgan tuxum mahsulotlari sotilyapti ekan. Yozib qo'yishga qaraganda 1000 so'm ekan. Tuxum necha pul? O'zing qara, 1000 so'mli bor, 1000 so'mdan oshiqlar shunaqa. Eng yaxshisi qil, necha pul eng yaxshisi? O'sha bir mashina bo'ladi. 1100. Nega tuxum narxi oshib ketdi, nima deb o'ylaysiz? Tuxum endi mash suv tushib anaqa yana edi. Sovuq har yili tushganku sovuq. Endi bizni u yoqni bilingiz, biz ham ishchimizda to'g'ris. Siz sotuvchisiz-da? Ha, sotuvchimizda, oddiy o'shanga. Endi ertami biz ham narx tushirishga harakat qilamiz deyishyapti. Xudo xolasi narxi tushib qoladi. Ular 1200dan, bu 1300 eng yirigi. Eng yirigi 1300dan. Xaridorlar qimmat bo'lyapti, nega so'rayaptimi? Har kuni jalba, har kuni jalba qilishyapti, lekin anaqasi yo'q. Narxlar o'zi balo. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun qimmatlashib ketdi? Turg'uni yemi qimmat deyishyapti. Lekin juda keskin oshib ketdi. Keskin birdaniga oshib ketdi. Bizga ham buni narxini pastga tushishga bugundan narx ozgina tusha boshladi. Tusha boshladi. Bemalol 15 ming, 20 mingdan qanaqa oshgan bo'lsa, shunaqa bugun shu bugun mana oqrolarni hurmati bugun narx tushib keldi. Masalan, 400 dan olgan tuxumlarimiz 390 dan mashinaga qilib keldi. Biz ham o'shanaqamiz. Qancha arzon bo'lsa shuncha. Ming so'm juda normalniy narxdir. To'g'risida eng yirik dahshat tuxum 1100 bo'lsin, lekin mayli qolganlari 1000 so'm, 900 so'm, 800 so'm sotadi. Mana shu bir hafta 10 kun ichida keskin oshib ketdi. 40 mingdan yashotgasi. Shunda 1300 dan to'g'ri keladi. Qimmatmi arzonmi narx? Nima deysiz? Endi hozirgi paytda qimmat. Hamma narsa qimmat bozorda. Hozir arzon narsaning o'zi yo'q. Bu ahvolda tirikchilik qilish qiyin bo'lyaptimi? Hamma narsa oshib ketyapti kundan kunga. Go'sht, shakar, yo'q. Ularni vaqtincha gapirmasangiz bo'ladi. Go'shtlarga yaqinlashib bo'lmaydi. Mana yem mahsulotlari qimmatroq dedi. Shuncha bizga qimmatroq olib keberapti. Endi mana kechadan boshlab anchagina arzonlashdi. Arzonlashyaptimi? Lekin bizga ham qancha arzon olib kelsa, shuncha arzon sotishga harakat qilamiz. Chunki masalan 15 tani o'rniga 20 ta sotamiz, 30 ta sotamiz. Katta pulimiz, yegan ichkarimiz qoplab o'tiribmiz hozir. Chunki tuxumlar qimmat kelyapti. Qancha arzon kelsa, bizlar ham shunga qarab harakatimiz qilib, shuncha arzon olamiz. Siz bilan birga bozor aylandik. Sotuvchilar bilan, xaridorlar bilan gaplashdik. Go'sht, tuxum, yog' mahsulotlarining narxi oshganligi bilan odamlarning fikrini o'rgandik. Tuxumga keladigan bo'lsak, tuxum narxlari ozgina 1000 so'm, 1200 so'mgacha tuxum bor, mavjud. Bunga sabab hozirgi kunda o'sha biz ma'muriyat bo'lganligimiz uchun biz qiziqamiz. Yem xashay aslida. Tadbirkorlar bilan gaplashyapmiz, o'sha fabrikadan olib kelyapmiz, fabrikani o'zida joyidan, masalan, uchun yem xashay oshganligi ozgina hozirgi kunda oshgan deb aytishyapti hozir. Bizani bozorga respublika departamentdan, masalan, uchun o'sha xodimlar biriktirilgan, shu narxnoma bo'yicha soliq, SES xodimlar bilan birgalikda doimiy nazoratga olganmiz buni. Mana maxsus yarmarkalarimiz bor. O'sha 45 ming so'mdan 46 ming so'mgacha yarmarkalarda go'sht narxini o'sha sun'iy oshib ketmasligini oldini olish. Ko'tarilishini mutaxassislar va chorvadorlar oziqa yem va xashakning bahosi oshganligini sabab qilib aytishmoqda. Endi bevosita chorvachilik bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimizning o'zlari bilan ham suhbatlashamiz. Buni o'z boqqanmisiz? Ha, o'zimiz boqqanmiz buni. 100 kilolar chiqadi. Masalan, sotsangiz qancha sotasiz? 6,5 million shunday sotamiz. 6,5 million bo'lsa 100 kilo go'sht hisoblaganingizda 65 mingdan tushadi. Bir yil boqildi bu. Go'shtni arzon qilish uchun nima qilish kerak desam, o'zlab boqar ekansiz mana. Bilmadim endi uni. Yem xashak qimmatda. Yemish qimmat. Yo'l kira qimmat. Qashqadaryodan ham qilamiz. Ha, Qashqadaryodan ham kelasizlar, bu yerda boqib sotasizlar? Boqib sotamiz. Qashqadaryoda joydan qanchadan olasiz, masalan, 20 kilo qiladigan qo'yni qancha olish mumkin Qashqadaryoda? Qashqadaryoda 1,200,000, 1,250,000. Bu yerda bizlar sotsak 1,300,000 sotamiz. Bunga yem, yemish, joyiga to'laymiz. Arzon qilish uchun yem, yemishni arzon qilish kerak. 45-50 kilo go'sht qiladigan bo'lsa, qancha sotasiz uni? 2,5 million qibiramizda olayotgan kelyapti. Necha kun boqdingizmi? Bu 4 oy boqildi. Qashak, arpa, bug'doy beramiz, zuxori beramiz. Arpa bug'doylarning kilosi necha puldan olasiz? 3200 olamiz. Arpa 3000, bug'doy 3200 so'm. Ya, assalomu alaykum. Farmayli, aka siz kim bu? Bizdan. Qancha bo'ldi? Gaplashib o'zing gaplashmadim. Qancha donasiz?
Presimi aga joyda qilmayapti. Qancha? 15 so'm. 15 mingga shu bittasi. Bu nimani presi bu? Yerevodik. Yerevodik somonga qaraganda, arpaga qaraganda qimmatmi, bug'doyga qaraganda yo arzonmi? Somonga qaraganda qimmatroq. O'zingizkimmi? Yo sotib kelganmiz. Joyda qanchadan olasiz? 15 ming. Sotishingizda 15, joyda 15. 17 ming sotib. Nima bo'ldi? Ha? Mana qara, mana u qashay narxini ayting, shu bilan aytib ketdi. Aka, uxlaganman, yuz qo'lim yumaganman. Ha, ha, bo'pti, uxlang, mayli, uxlang, uxlang. Uxlayapti, lekin mayli, dam olsinlar. Poytaxtimizning yana bir gavjum bozorlaridan bo'lgan Qo'yliq bozoridamiz. Mana hozir o'zingiz ko'rib turganingizdek, bu yerda xaridorlarimiz arzonlashtirilgan shakar va arzonlashtirilgan kungaboqar yog'lardan olishyapti. Lekin bozorda narx hammasi bir xil emas. Ayrim joylarda yog' mahsulotlari va shakar ham qimmatligini aytishyapti xaridorlar. Demak, ana shu muammolarga bugun birgalikda yechim qidiramiz. Ko'rsatuvimizni kuzatib boring. Nima ekan bu? Unmi, shakarmi? Shakar. Necha puldan ekan? 5800 so'mdan. Yaxshi-ku, har doim shundaymi yo bugunmi? Shunday bo'lganda yaxshi bo'lardi. 8000 deyapti odamlar yo'q. Boshqa joylarda qimmat, aylanib ko'rsanglar. Ha, aylanib. Nashnar joylarda 5800, qolgan joylarda 8000. Demak, bu arzonlashtirilgan savdo yarmarkasida 5800, ichkarida qimmat 8000. Mahallalarda ham 7.5 ming. Ana masjidlarda ham 7.5 ming sotilyapti shakarlar oldik o'tgan kunlari. Bo'tdan xursand bo'lamiz, faqat kilo berishdi. A nima ichkarida 70 ming, 75 ming, sizlarda 60 ming. Zavod narxi, zavod narxi. Bo'lgandan keyin ichkaridagilar zavodlar Zavolda endi tadbirkorlarda ular. O'zini qo'shadi. Biz ishlab chiqaruvchi. Ishlab chiqaruvchi. Qaysi zavodlarniki? Samarqand. Yaqinda masalan shular 50 ming, 48 mingda. Nima uchun unchalik tez ko'tarilib ketdi? Bunga javob bera olmaymiz, lekin o'zi arzon. 58 ming bo'lmagan bu, o'sha vaqtda ham 60 ming edi. Hozir ham 60 ming. Tadbirkorlarda qanaqa sotishimni bilmadim, lekin bizda 60. Hozir ichkarida ham tadbirkorlar bilan yana bittasi ko'ramiz, gaplashamiz. Albatta, mana shunaqa narsalarni ko'paytirish kerak-da. Zavodlar bilan primoy ishlab, o'shalarning o'zligida yarmarkalar tashkil etish bo'yicha bozorlar ma'muriyati bunga ozgina yordam qilib e'tibor bersa, xalqqa ancha qulaylik yaratilgan bo'lardi. Uchitilligimizda har xil 43 mingligi bor, 5 mingligi bor. Organizda qimmat olyapsizmi yo? Qimmat olayotganimiz yo'q. 5 so'mdan donasiga qo'yilyapti-da, litriga. Yo'q, o'ldan oshganda Rossiyada. Mana bozorga kirishda 60 ming ekan, sizlarniki 65 ming. Sababi nima? Ortiqcha xarajat bormi? Yo'q, ortiqcha xarajat yo'q. Nima qimmat? Yaxshi na? Ha? Tushgan narxida-yu. Poytaxtimizning Qo'yliq dehqon bozorida sotilayotgan kungaboqar yog'larining narxi bir necha xil ekanligi kuzatildi. Uning sabablarini birgalikda izlaymiz. Bizga juda qiziqda qarang, mana 5 litrlik kungaboqar yog'larining narxlari bir necha xil: 72 ming so'm, 73 ming so'm, 75 ming so'm va hatto 78 ming so'm. Iste'molchilarning huquqlari qanchalik himoya qilinyapti shu holatda deb o'ylaysiz? Bu holatda tadbirkorlarni ham to'g'ri tushunish mumkin, chunki bu hozir narxni etilayotgan yog'lar hammasi chet elda ishlab chiqarilayotgan yog'lar. O'zimiz Qozog'istondan, Rossiyadan kelayotgan mahsulotlarda. Shu bo'yicha bu yerda kirgandan keyin eksport narxi, import narxi, bojxona to'lovlari bo'yicha qimmatga aylanib ketyapti. O'zimizdagi fabrikalarni ishlab chiqarishni ko'paytirib, yo'lga qo'yib, bu bo'yicha to'g'ri tegishli ishlar amalga oshirilsa, o'sha ko'chada ko'rganimizda 60 ming so'mdan yog'lar sotiladi. 5 litrlik kungaboqar yog'lari bir necha xil narxda sotilyapti. Sababi nima? Sababi kelishi kamda. Uni qimmat ham emas, bizaniki 5% anaqadamizda, nalogdamiz. O'sha o'zimizni ustiga qo'ygan anaqamizni hisob-kitob qilib, shunaqa sotyapmiz. Qayerdan olasizlar? Zavodda olamiz. Qimmat deb aytmayapsiz, ular qimmat narxini ko'taryapti sizlarga. Yo'q, bizaga endi oldi berdi qilayotganimizda peristina qilamiz, ko'payib ketib qoladi anaqasi. O'zimiznikini qo'yib sotishimiz uchun 5% anaqamizni qo'yishimiz kerak, nalogimizni chiqarishimiz kerak. 10% qo'yadigan bo'lsak, bizaga 60 ming narsa 65 mingga aylanib ketadi. O'shaning hisobiga sal qimmatroq bo'lib qoladi. Bir oy, 1.5 oy oldin narx qanaqa edi, shuni necha puldan? 5 ming arzonroq edi. Bu hammasi chetdan keladi. O'zimizda agar yetishtirilsa, arzonroq bo'lar. Chunki o'zimizning mahsulot ko'p narsalar arzonroq.
Pandemiya şəraitində adamlarımız köp uydə qalıb getdi işsiz. Aile maaşı da alınmadı. Mavsum işləyidiganlar. Oşəndə halatda tadbirkorlarımız bar bir imkan qədər arzonroq qış kerakdi. Ha, qoldan kelgəncə, lakin köp narsalarımızı arzon sotdığımız bu. Bitti biz elgə xidmətli təşkil qılınğan arzon sotdı. Oşe hokimiyatdan berilgan aqli bor, arzonlashtirilgan, sotchin shakarli 6000 sotishyapti-da. Bunaqa narsalar bo'lib turadi. 500 yillik pensiya olaman. Bir oyga yashab bo'ladimi? Gazga to'laymi, svetga to'laymi, suvga to'laymi, yerga to'laymi? Narx-navolar oshirvardi deb, yog'larni oshirdi, shakarlarni oshirdi. Shokolad 9000 qilib qo'ydi. Qiynalyapmiz. Bugungi kunda respublikamiz bo'yicha 340 dan ortiq yog'may mahsulotlar ishlab chiqaruvchi korxonalar mavjud. Shundan 100 dan ortiqrog'i bevosita o'simlik moyalari ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Respublikamiz aholisini iste'mol uchun o'simlik moyiga bo'lgan talabi bir yilda 310 ming tonnani tashkil qiladi. Undan tashqari sanoatda qayta ishlash uchun bo'lgan talab 160 ming tonnani. Jami 470 ming tonna o'simlik moyiga respublikamiz bo'yicha talab bor. Bugungi kunda korxonalarimiz tomonidan 260 ming tonna o'simlik moyi har yili yetkazib beriladi. Yetishmaydigan 210 ming tonnasi, ya'ni salkam 40% dan ko'prog'i chet eldan import qilinadi. Bu yil pandemiya tufayli Eurasiz savdo tashkiloti mana shu moyli ular tomonidan eksport qilinishi cheklov qo'yilgandan keyin bizga mana shu kirib keladigan xomashyo tanqisligi yuzaga keldi. Bu muammoga qanday yechim topsak bo'ladimi? Albatta, buning yechimi mavjud. Jumladan olib qaraydigan bo'lsak, o'zi yog'may sanoati odatda mavsumiy xarakterga ishlab chiqarish tashkil qiladi. Ya'ni sentyabr, oktyabr oyida mana shu moyli ekinlar pishib yetilgandan keyin iyun, iyul oylarigacha qayta ishlanadi va o'rtada 2-3 oy davomida xomashyo tugagandan keyin korxonalar to'xtab turadi. Bu paytda ular ta'mirlanadi, kelgusi mavsumga tayyorlanadi. Hozirgi holat ham xuddi shunaqangi holat. Korxonalarimiz iyul oyining oxirida, avgust oyining boshida, demak, xomashyo tugaganligi tufayli to'xtatilib, kapital ta'mirlashga qo'yilganida, mana sentyabr oyining oxiriga kelib, ular ishga tushishi boshlandi. Paxta chigiti pishib yetilishi bilan va bugungi kunda 7 ta korxonamiz bevosita mana shu paxta chigitini qayta ishlashni boshladi. Yaqin 10-15 kun ichida qolgan korxonalar ham to'liq ishga tushadi va o'z-o'zidan bu narsa, ya'ni respublikamizdan moy ishlab chiqarishini ko'payishi o'z-o'zidan bozordagi narxlarni stabillashishiga olib keladi. Kungaboqar yog'larini xomashyosi xorijdan olib keltiriladi, tushunarli bu. Va paxta o'zimizdan chiqadi. Holbuki u ham narxi oshib ketyapti keskin. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Paxta moyini bugungi kundagi narx oshishi bu korxonalarimizni ko'proq foyda ko'rishi yoki tadbirkorlarni ko'proq foyda ko'rishi uchun qandaydir sabablar bilan bog'lanmagan. O'tgan yildagi, ya'ni 2019-yil mavsumida paxta chigitining o'rtacha narxi 1900 so'm, 2000 so'mni tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunda sentyabr oyining oxirida paxta chigitining birjadagi narxi 3000 so'mdan 3200 so'mgacha tashkil qilyapti. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, 50% ga narx oshishi mavjud. Soya yildan yilga ekin maydonlari ko'paytirilyapti. Maqsar, kunjut kabi o'simliklarni ko'paytirish ham yildan yilga ko'payib kelyapti. O'tgan yil, 2019-yilga e'tibor beradigan bo'lsak, respublikamiz bo'yicha 37 ming gektar maydonga moyli ekinlar ekilib, 45 ming tonna qo'shimcha moyli xomashyo yetishtirilgandi. Xorijdan keladigan qimmat narxga kelayotgan kungaboqar mahsulotlarini xomashyosiga ehtiyojni oshirgandan ko'ra, o'z aytganingizdek, bugun shu qadim zamonda ota-bobolarimiz yetishtirgan o'sha maqsar, kunjut, zig'ir yog'lari holbuki ham salomatlikka foydasi yaxshi, ham tan narxi ham qimmat emas. Nima uchun shuni keskin maydonlarini ko'paytirish imkoni yo'q? Qadimiy ekib kelingan moyli o'simliklarimizni ekishda hech qanaqangi muammo yo'q. Masalan, kunjut, zig'ir, maqsar. Bu o'simliklar suvsizlikka juda chidamli. Zig'ir bilan maqsarni aytadigan bo'lsak, ular to'liq la'limi yerlarda kuzgi ekin sifatida yoki erta bahorgi ekin sifatida suvsiz o'sadigan o'simliklar. Albatta, bu o'simliklar ham ekilyapti, lekin sanoat miqyosida ishlaydigan darajadagi katta miqdorga ega emas edi. So'nggi yillardagina mana erishilyaptiki, uni katta korxonalarda ishlaydigan darajadagi tonnalarda yetishtirilyapti. O'zi yog'may sanoat uyushmasi korxonalarda chiqayotgan mahsulotlarni o'zi, masalan, 1 litri to'g'ridan to'g'ri sotilsa,
Neçə pıldan doğru kəliyəbdi? 1 litri aynan mana şu paxta moyini etibar beradigan bo'lsak, birjada sotilayotgan narxi bugungi kunda o'rtacha 11 ming so'm tashkil qilyapti. Birjaga 9,5 ming so'm, 9700 so'm atrofida berilyapti 1 litri. Kechirasizki, birjaning shunaqa xizmati bizga kerakmi-kan bugun? Endi bu bozor talabi. To'g'ri, bozor talabi. Har bir mahsulot masalan savdo maydoniga qo'yib sotilsa, bu yerda oshkoralik bo'ladi. Korxonaning har biri o'zi bilganicha, masalan, qaysidir viloyatlarda korxonalar ko'proq. Masalan, Samarqand viloyatini oladigan bo'lsak, bugungi kunda 40 dan ortiq ko'zga ko'ringan yog'moy ishlab chiqaruvchi korxonalar mavjud. Qoraqalpog'istonga boradigan bo'lsak, 4 ta 5 tani tashkil qiladi. Endi tafovutni o'ylab ko'ring. Masalan, Samarqand viloyatida 40 ta 50 ta korxona tomonidan sotilayotgan bo'lgandan keyin bu o'z-o'zidan korxonalar o'rtasidagi raqobat mavjud. U yerda narxni agar birja bo'lmasa ham balanslashib turishingiz mumkin. Lekin Qoraqalpog'iston Respublikasiga xuddi shunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa, 4 ta 5 ta korxona narxni suniy oshishiga ham kelib qolishi mumkin. Men o'ylayman, bu mazmunda birja albatta kerak. Endi ushbu mavzuga bevosita aloqador bo'lgan va Buxoro viloyatidan muxbirimiz Dilnoza O'rinova tomonidan tayyorlangan maxsus lavhani ham e'tiboringizga havola etamiz. Manzilimiz Kogon shahridagi sohibkor mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli dehqon bozori bo'ldi. Oziq-ovqat mahsulotlari ichida go'sht va go'sht mahsulotlariga bo'lgan talab yuqoriligi sir emas. O'rganishlar jarayonida go'sht do'konida mahsulot narxiga qiziqdik. 58 ming. Bitta xaridor 60 ming dedi. Yo, 60 ming beramiz endi, baribir ko'p bo'lganga 58 ming. Endi mol egasi uni qilamiz 57 ming o'lchab olamiz. To'g'ri sig'amda mol. 60 ming sotamiz. Sotamiz 60 ming xalqqa. Ko'p bo'lganga arzonroq qilib beramiz. Ketsani to'rtadan bo'lsa tushirib beramiz da narxni. Qanchagacha tushirasiz? Minimal narx qancha bo'ladi? Endi agar bozor 4 ming bo'lsa 55 mingga tushadi go'shtlik. Ana bugun erta yaqinda gap to'g'risi. Savdo qit sekinlashgan ham. Bozor tashayapti-da, hozir olmasa o'sha ertaga o'sha narx tashayveradi-da opa. Bu go'shtni ushlamaymiz biz aka. Ko'rib turganingizdek, bozordagi go'sht do'konlarida mol go'shtining minimal narxi 55 mingdan boshlanib, maksimal 60 ming so'mgacha sotilmoqda. Tovuq go'shti esa 16 ming so'mni tashkil etadi. Aholiga bunday narxda go'shtni sotib olish noqulaylik tug'dirishi shubhasiz. Tasvirga olish jarayonida narxlarning mutadilligini saqlash maqsadida dehqon bozorida oziq-ovqat va meva-sabzavot mahsulotlari yarmarkasi ham tashkil etilganligining guvohi bo'ldik. Bu yerda mol go'shtining narxi 48 ming so'mdan, tovuq go'shti esa 15 ming so'mdan sotilmoqda. Va e'tiborlisi, yarmarkaga mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi korxonalar o'zlarida yetishtirilgan sifatli mahsulotlarni aholiga yetkazishyapti. Hozir ham yarmarka tashkil qilyaptilar, qilibdilar. Yaxshi, hozir bizaga pensionerlar uchun qulay bo'ldi. Avval 63 mingdan olaydik go'shtlarni, hozir 48 mingdan. Rahmat. Demak, yarmarkada go'shtni narxi 48 ming. Ha. Yarmarkada go'shtni narxi 48 ming. Sizni iste'molingizda qoniqtiradimi go'sht sifati? Ha, yaxshi. Bo'ladi. Tuxumni narxi bilan qiziqib ko'rdingizmi? 1300 dan tuxumni narxini berishyapti. Qimmat bo'lganda tuxum. Yarmarkadan 1300 yo bozordan? Yarmarkada tuxum olib so'ramadim. Demak, bozorda 1300. Ha. Oldin qanchadan olardingiz? Oldin 750, 800, potom 900 ga chiqdi har xil. Men 1100 bo'ldi. Ichki bozorni ham kuzatasizmi? Tuxum narxi qancha ekan? Qanchadan? 1.5 dan. Demak, 400 so'm arzon. 400 so'm arzon. Albatta, zarur oziq-ovqat mahsulotlari, kartoshka, sabzi, piyoz, tovuq va mol go'shti, tuxum hamda sut va sut mahsulotlarining arzonlashtirilgan narxda xalqimizga tortiq etilishi xaridorlarni xursand qilmoqda. Biroq, yarmarkadagi mahsulotlar qatorida yana un, shakar, o'simlik yog'ining ham arzonlashtirilgan narxda qo'yilishini istagan xaridorlar ham topildi. Bozorda asosiy murojaatlarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qiladigan 6 qirrali murojaatlar adolat qutisi joriy etish arafasidamiz. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad bozorga tashrif buyuradigan iste'molchilarning murojaatlarini, taklif va mulohazalarini to'g'ridan-to'g'ri yozib olib, ularni mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda o'rganish va ularning muammolarini o'z joyida hal etishdan iborat. Bugungi kunga qadar bozorda bir qancha ma'lumotlar bannerlar joriy etilgan. Bu ma'lumotlar bannerlarda iste'molchi huquqlari, tadbirkor majburiyatlari va albatta yangi qaror va farmoyishlar berib borilmoqda to'g'ridan-to'g'ri.
Kuzatuvlar jarayonida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish Buxoro viloyat hududiy birlashmasi mutaxassislari tomonidan bozordagi oziq-ovqat mahsulotlarining yaroqlilik muddati, ularning saqlanishiga ham e'tibor qaratildi. Shuningdek, ba'zi do'konlarda sotuvchilarning sanitariya qoidalariga rioya qilmagan holda savdo bilan mashg'ul ekani, mahsulotlarning usti ochiq holda sotilayotganligini ham kuzatdik. Albatta, bunday holatlarga bozor ma'muriyati, mas'ul xodimlar yanada chuqurroq e'tibor qaratishlari lozim deb hisoblaymiz. 50-55 ming sotilyapti. Oda yumshoq go'sht bo'lyapti o'zi, shundoq. Qon go'sht. Qo'y go'sht 55 ming. Nechta bo'ldi go'sht? Go'shtlar 45 ming to'g'ri. Hozir biz kelganimiz shu 45 ming bo'ldi. Yo'q, siz shu 45 mingdan. G'unajinning go'shti to'g'ri. Shu odamlar uchun olmayapti, arzon bo'ldi. Yo, oldi, olyapti ertalabdan. Ha, u anaqasi yo'q. Ismoshon huquqlar himoya qilish bilan bog'liq idorada ma'lumotlar bor sizlarda. Bizda ham shu ma'lumotlar bo'yicha Qo'yliq bozoridagi go'sht narx-navolari qanchadan berilgan? Biz Qo'yliq bozor bo'yicha har kungi ma'lumot olib boramiz. Karantin joriy qilingandan beri bu bo'yicha kechagi kunda berilgan narx-navo bo'yicha mol go'shti 68 ming, qo'y go'shti 70 ming bo'yicha ma'lumot berilgan. Shu bilan bo'lmasa hozir 50 mingdan sotyapmiz. Endi yo televizionani ko'rib, bular fikrlik o'zgaryapti yoki bu yerda arzonlashtirilgan bozor tashkil qilingan. Arzonlashtirilgan go'shtlar bozor ma'muriyati tashkil qilishyapti qo'ldan kelgancha. Lekin endi bu go'shtlarda hozir masalan 45 ming so'mda o'tirib, bunda qancha suyak bor, buni ham bir o'rganish kerak-da. Bu yerda hozir lahm go'shti siz masalan shu aytganimizda 70 ming 65 ming indami sotiladi-da. A bu yerda hozir suyak bilan уже suyagini baribir iste'molchi uni suyagini yemaydi-ku. Pishirganda olib tashaladi. Shushani hisob. Boshlarimizni haqqlarini tiklash uchun qanday taklif berasiz? Bozor nazoratchi organlariga murojaat qilamiz. Bu bo'yicha o'zi har haftada ma'lumot kiritamiz. Shu bo'yicha tegishli ishlar amalga oshiriladi. Bir kilo mol go'shti 58 ming yozib qo'yishdi, lekin sotuvchilar o'zi ham ko'rinmayapti. Nechta bo'lyapti go'sht endi? 58 ming. Iste'molchilarni huquqlarini himoya qilish idorasining bergan ma'lumotiga qaraganda eng qimmat go'sht 68 ming qo'yliq bozori. Magazinda u, magazinlarda 68. Bozorda dehqon bozorida qo'yliq bozori. Yo'q, Qo'yliq bozorida. Mana iste'molchilar, marhamat. Assalomu alaykum. Men iste'molchilarda ishlayman. Huquqlarni himoya qilishda. Men hozir o'zi bular kelishligigacha bir aylanib chiqdim-da o'zim. Go'shtlarning ustida ochiq, hamma yo to'polon, go'jum, yaxshi savdo bo'lib turdi. Hozirligini kelgandan keyin hech kim qolmadi. Savdo yo'q o'zi, akajon. Men aylanib chiqdim-da hozir. Odam bor edi. Men har kuni kelib ma'lumot olamiz bozor bo'yicha. Qanchaga kelasiz? Kim keladi? Siz rayon kelsangiz, o'zingiz kelib ko'rib keting. Aka, savdoni o'zi bo'lmayapti, aka. Mutaxassislarga ishonch bildirib, aka. Shu bo'yicha ma'lumot beryapmiz. 68, aka. Men o'zim mana hozir tegayiz 58 ming yozganmidi yo'qmi? Men narxni endi ko'ryapman. Men tashqarida ko'rdim narxni. Bu yerda yo'q edi narxni. Arzonlashtirilgan shakar va yog' mahsulotlarini arzonlashtirganini rasmga olib, o'zimizga tegishli bo'lgan idoralarga yuboryapmiz. Ular o'sha mahsulotni sotiladigan to'g'risi xabardor bo'lib turishdi. Bu arzonlashtirilgan shakarda bu to'g'rimi? Lekin ichkarida Naryoda qimmat shakarlarni aytyapti. 7 ming, 8 ming, 9 minggacha chiqib ketyapti. 7,5 minggacha. Agar bu shakar pastyanlik bo'lib tursa, hech qachon yo'qda 9 minglik shakar qolib ketadi. Chunki bizda yana Toshkent shahar hokimiyati tomonidan tashkillashtirilgan arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari bor. U joyda har kuni 6 mingdan sotiladi. Ular kun bo'yi bo'ladimi yoki ma'lum bir vaqt sotiladimi? Kun davomida bo'ladi. Masalan, yarim soat, 1 soat mobaynida uzilib chiqib qolishi mumkin, chunki skratga borib olib kelishga vaqt ketadi. Agar sotuvchi bilan olib kelib beruvchi odami tayin bo'lsa, masalan, kimdir har xil vaziyatda bo'lib qolishi mumkin. Lekin pastyanda 100% kun davomida bo'ladi. Mana masalan, siz tadbirkorlardan so'raysizmi, bu keyin vaqtda shakar, yog' mahsulotlarini narxi oshyapti, sababi nima deb qiziqamiz? Sababi nima to'g'ri qiziqamiz? Chunki shakar mahsuloti hozir o'zimizda chiqmayotgani sababli, chetdan kirib kelganligi sababli, o'rtada ozgina uzilish, qavat bo'lgani sababli shunaqa narx oshib ketdi. Bu narsa bir necha yil oldin kuzatilgan, agar bilsangiz. Lekin keskin oshmaganda bu go'sht. Lekin mana hozir 5800 dan oshmasligini o'sha chora tadbirlar ko'rilyapti. Xudo xolasa bu narsa amalga oshirilsa, 5800 dan shakar narxi o'z joyida qotadi. To'g'ri, pandemiya sharoiti nafaqat bizning mamlakatimiz, balki butun dunyoda katta va murakkab muammolarni keltirib chiqishiga sabab bo'ldi. Koronavirus insoniyatning sog'lig'iga katta zarar yetkazish barobarida iqtisodiy taqchilliklarni ham keltirib chiqardi. Natijada narx-navoning ko'tarilishi odamlar orasida norozilik tug'dirdi. Bugun bozorlarimizda bir necha xil oziq-ovqat mahsulotlari narxining ko'tarilishi ham bevosita ana shu pandemiya sabab deb ko'rsatilyapti. Shu bilan birga bozorlar va savdo do'konlarimizda sotilayotgan ayrim oziq-ovqat mahsulotlarining narxini oshishiga boshqa sabablar ham borligi aytilyapti. Yana
ayrım şu adamlar arasında narxni suni ko'tarib katta miqdorda mablag' ishlab oladigan soxta tadbirkorlar ham borligi aytilyapti-da. Endi 5 qo'l barobar emas, bilasiz-ku, haqiqatan ham shunaqa bo'lmasligini oldini olish maqsadida departament xodimlari bilan doimiy reydlar olib boramiz. Tadbirkorlarimiz oson emas, biz ularni hurmat qilamiz, biz dasturxonimiz to'kin sochin qo'shdi, ularning o'rni juda ham katta. Lekin ayrim xaridorlarimiz aytayaptiki, iste'molchilarimiz ayrim tadbirkorlar shu holatdan foydalanib, kasallik sharoitidan, karantin sharoitidan foydalanib, kattaroq foyda olish uchun suni tarzda narxlarni oshiryapti degan gaplar ham e'tirozlar ham aytilyapti. Kimdir insof bilan o'ziga kerakli miqdorda foydasi qolib sotadi. Kimdir ba'zi bir odamlar bunaqa vaziyatda foydalanishga harakat qiladi. Endi bozor ma'muriyati bunaqa holatlarni shunday qarab turmaydi. Kun davomida shu narxlarning barqaror o'smasligi uchun savdo madaniyatiga amal qilishini, xaridor bilan savdo sotuvchi o'rtasidagi munosabatlarni to'g'ri, shaffof bo'lishini, o'sha mahsulotni sotilishini tartibga soladigan nazoratchilarimiz bor. Bu tomonidan har kuni ertalab yig'ilish davomida tushuntirish ishlari olib boriladi. Demak, bugungi ko'rsatuvda aytilgan tanqidiy fikrlar, taklif va mulohazalardan kelib chiqib tahlil qilinadigan bo'lsa, ayrim oziq-ovqat mahsulotlarining narxini oshishiga avvalo pandemiya sharoiti sabab deya ko'rsatilmoqda. Ikkinchidan, o'simlik yog'larining xomashyosi xorijdan qimmat olib kelinayotgani aytildi. Go'sht va tuxumning narxi esa oziqa yemning bahosi oshganligi, xashak hamda oziq-ovqat o'simliklar yetishtiradigan maydonlarning kamligi bilan bog'liq ekan. Shu bilan birga, ayrim nafs hakalab yotgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarning karantin sharoitida odamlarning boshiga kulfat tushgan damlardan foydalanib, mo'may daromad orttirayotganlari ham narxlarning oshib ketishiga sabab bo'lganligi takror va takror aytilmoqda. Nafaqat bizda, balki dunyo bo'yicha pandemiya tufayli 2189 ta yangi milliarderlar paydo bo'libdi. Millionlab odamlar ishidan ayrilib, tibbiy xizmat olishga qiynalib, sog'lig'ini yo'qotayotgan paytda milliarderlarning yanada boyishi insoniyatni chuqur qayg'uga solmoqda. Ana shunday og'ir vaziyatda ham mamlakatimizda aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talablarini qondirish maqsadida amaliy choralar belgilanmoqda. Xususan bozorlarda hokimliklar va bozor ma'muriyati tomonidan arzonlashtirilgan mahsulotlar yarmarkasi tashkil etilyapti. Bu yaxshi albatta, lekin mamlakatimizning o'zida ichki imkoniyatlarni to'liq ishga solish evaziga bugun narxi qimmatlashgan oziq-ovqat mahsulotlari bilan bog'liq mavjud muammolarini hal etish yo'llari borligi aytilmoqda. Jumladan, o'z yog'may sanoat uyushmasi xodimlarining aytishlaricha, kunjut, maxsar, zig'ir, kungaboqar maydonlarini ko'paytirib, uning yoniga qovun, tarvuz va yana bir necha mevalarning danagidan inson salomatligi uchun o'ta foydali va tan narxi juda arzon bo'lgan yog'lar yetishtirish mumkin. Yaqin orada xorijdan tez semiruvchi, ko'p miqdorda sut beradigan nasldor mollarning olib keltirilishi yanada ko'payar ekan. Mutaxassislar ana o'shanda go'sht mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoj qondirilishi mumkin deyishmoqda. Agar ana shu rejalar jadallik bilan amalga oshirilsa, demak yaqin orada bugun bozorlarda narxi oshgan mahsulotlar o'z-o'zidan ko'payadi va arzonchilikka zamin yaratiladi. Shu bilan birga jamiyatda haqiqiy bozor munosabatlari shakllanishi ham bugunning talabi sifatida maydonga chiqmoqda. Xalq bilan muloqot ijodiy guruhi ma'lum bir vaqtdan keyin ushbu mavzuga yana qaytadi.